qolmadi. Gullarim senin bir bor qaytishing istam, seni sog'indim degan so'zlaring qumsam, qalbim og'rinadi. Shunday kun o'tadi. Sog'inganingda men osmonga qarab, qanchalar sog'inganimni undan so'ra. Sen bir bor eslaysanmi meni hech? Sen orzularingda afsus men emas. Men sevgan ko'zlarimda sevgi ko'rinmas. Men hamon yasharman seni deb. Telbalarcha sevdim shunchaki, sendan ham shuni kutdim.